inqilob xalqni sabr toqati yetgunchami yoki hukumatning kuchi yetmay qolgunchami ikkalasi ham ikkalasi rahmat keyingi savol har bir inqilobni yana uchinchi faktor bor ya'ni uh -huh. آه... يعني... ki... yuqorilar boshqara olmaydi pastlar bu bunday boshqa yasha olmaydi bilan bo'lgani bilan baribir siosiy kuch bo'lishi kerak buni hammasini o'zgartirishga tayyorli va bu masalani o'ziga olish kerak uchinchi kuch hu bu yuzaga kelgandagina o'zgarish bo'ladi rahmat keyingi savol har bir inqilobni jilovlaydigan diktator keladi masalan angliyada kromvell fransiyada napoleon rossiyada stalin stalinning napoleon va kromvelldan farqi qanchalik edi h oliver kromvell to'g'ri diktator o'sha oky u asosan hokimiyatni nimalarni feodal qonunlardan chetlab parlamentar angliyami yoki o'sha uchun o'sha burjuaziyanin hokimiyatini mustahkamlab berdi napoleon o'zi endi o'sha shounizm nimasi buyuk fransiya orzusida edi buyuk fransiya tarixiga bitta bir sahifa qo'shib ketdi lekin buni qanday o'lganligini hamma biladi stalin negadir o'lmadi ikkovdan ham ko'proq odamni qirdi stalin o'zining ajali bilan o'ldi lekin stalin ham masalan bu inqilob natijasida kelgani bilan stalin sssrni e, degan bir davlatni de tarixda ushlab qoldi stalindan boshqa bo'lganda balki bunchalik sssr uzoq yashamasligi mumkin edi juda e, ko'pchilik ishonmagan masalan o'ttiz yettinchi yillar ko'pchilik otilayotgan yoki bo'lmasa hattoki fayzulloh xo'jayevlar ham e, mana o'ttiz to'rtinchi yildan boshlab fayzullo xo'jayev akmal ikromov asosan yaponiya e, bilan aloqa qilgan o'ttiz hmm. to'rtinchi o'nlab delegatsiya jo'natilgan shoirlar jo'natilgan kelayotganda sumka sumka kitoblar olib kelingan agar bizlar demak e, nima qiladigan bo'lsak yaponiyadan umid qilgan ya'ni sssrda bunday yetmish yil yashaydi deb o'ylamagan bu bu jarayonlarda masalan stalinga shunaqa narsa tegib qoldi lekin qisqa e, <laughs> qilib aytganda robisper bilan krovel imperiyani yo'q bo'lishini tarafdori bo'lgan bo'lsa stanin imperiyani saqlab qolishga xizmat qilgan hmm. va uni saqlab kuchini ham orttirdi haqiqatdan ham mana shu yo'nalishda qarasa tushunarli <laughs> keyingi savol oktyabr to'ntarishining asosiy g'oyalari nimalar edi xalq ushbu harakatga nega ergashgan ikkitagina g'oya gaye, asosiy g'oyasi boyagi aytganim e, yer hmm. e, dehqonlarga fabrika va zavodlar ishchilarga va xalq aldandi xalq aldandi xalq shu hokimiyatga ketdi va natijada keyin oxiri u bu, bu shiorlar am o'zgarib industrializatsiya kollektivizatsiya boshlandi xalq qirildi ochlik boshlandi oktyabr to'ntarishi leninning turkiston xalqini kambag'al qatlami bilan jilovlash uchun qilingan g'oyasi demak savol emas fikr bo'lib bo. o'tgan ekan viktor gugoning bir fikri bor har qanday inqilobning isyonning orqasida hukumatning qora qo'li bo'ladi qaysi hukumatning hmm. uh, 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 boyagi aytganimizdek buni biz bir marta nimalar bilan keltirdik birinchidan rus generaliteti bolsheviklar bilan kerishgani va bolsheviklarni turli tizimlariga nemislar nemislar tomonidan buyuk angliya buyuk britaniya tomonidan va fransuzlar tomonidan ta'sir o'tkazgan kerinskiy hokimiyat ta'sir o'tkazgani buni hammasi ko'rsatib o'tdik va buni illyustratsiyasiqlib aytishimiz mumkin keyingi savol demak rossiya bosqiniga qarshi boshqa xonliklarga nisbatan qo'qon xonligi juda qattiq qarshilik ko'rsatganmi chunki u yo'q bo'lib ketdiku ha yo'q ikkinchi narsasi ham bor masalan qo'qon xonligida ular o'zlari e, ular uchun kerak mana nima uchun juda pyotrdan beri bor edi o'rtasi yani bosib olish g'oyasi ikkinchi aytishadid e, amerikadagi e, fuqarolar urushi rossiyaning turkistondagi harakatini faollashtirdi deb hmm. ya'ni amerikada urush ketayotganligi uchun o'sha rossiya sanoati paxtaga bo'lgan xomashyosiga bo'lgan ehtiyoji rossiya kapitalistlarining ma'lum bir harbiylarni kapital kiritishiga sabab bo'ldi va asosiy sug'oriladigan yerlar qo'qon xonligida edi qo'qon xonligi yeri uchun masalan buxoroni ham xorazmni ham bosib olish rejasi bor edi qoldirmasdi faqat vaqtiga qarab qachon iqtisodiyoti foyda keltiradigan bo'lgan o'ziga moslashtirib ularning tashqi yo'llarini tashqi siyosatlarini juda ham qattiq nazoratga olgan masalan termizda doimiy masalan buxoro yarim nima bo'lgani bilan termizda juda katta armiya turardi va buxoro amiri deyarli kim bilan afg'on bilanmi eron bilanmi aloqa bo'layotgan bo'lsa nazoratda bo'lgan ha yuz foiz bu nazoratda boredi shuning uchun uh, bu, bu ikkovini ham qo'ymasdi faqat ya'ni vaqt masalasi edi vaqt masalasi edi faqat qo'qonligi demak nimasi bu tezroq o'sha maqsadga hmm. erishish uchun paxta nimalarini qilish uchun shuning uchun samarqandni ham oldi buxorodan katta qo'rg'ongacha va o'sha o'sha uchun kerak edi hmm. keyingi savol rus rus inqilobining boshlanishi uning iqtisodi boshlanishi uning iqtisodi urushga dosh bera olmaganda edi to'g'ri lekin uning orqasida britaniya fransiya va aqsh turgandilar nima uchun bu qudratli mamlakatlar rossiyani saqlab qololmadi chunki niyati ham yo'q edi qudratli bo'lishi ularga kerak emas edi imperiya parchalanib imperiya o'sha ilgarigidek asosiy xomashyo yetkazib beruvchi manzil bo'lib qolsa qolsagina ular kerak edi bu yevropa uh, jandarmi edi esigizda bo'lsa uh, markizni tili bilan aytilgan rossiya bu hmm. jandarm emas edi ularga ular o'zini ular imperiyasini o'ylardi a o'zini imperiyasi boyishini o'ylagan shuning uchun ularga raqobatchi kerak emas edi tushunarli rahmat keyingi savol inqilob in in bu demokratiyaning mahsulimi yoki bir to'da radikallarning harakatimi uh, inqilob man inqilobga ishonmayman demakki inqilob deyildimi man, in de man radikallarni nazarda tutaman hmm. nega ishonmayman chunki jamiyatda sakrab o'tish o'sish g'oyasiga ishonmayman jamiyatda doim rivojlanish evolutsion yo'l bilan bo'lsagina u samim kechirasiz u surunkali bo'ladi va u jiddiy bo'ladi va uni asosi zamini yaxshi bo'ladi va u ko'proq natijalarga erishiladi mundoq qaraganda inqilob tezroq natijalar berishi mumkin deb qaralishi mumkin yo'q aslida inqilob bitta tizimni buzib yangisini hali yaratmagan bo'ladi bu yangisini yaratish uchun bir necha eksperimentlar bo'ladi va bu eksperimentlar mana rossiya misolida ko'rdik sovet ittifoqi misolida yuz yillarga cho'zilib ketishi mumkin yuz yil o'tib yana yana boshlang'ich qaytib keldik tushunarli rahmat keyingi savol inqilobning orqasida knyazlar hatto romanovlar oilasi amakivachchilar yusupovlar boylar savva maruzovlar turgani qanchalik to'g'ri ular inqilob orqasida turmagan ular <laughs> ular <laughs> ham chunki ular <laughs> juda haligi o'qimishli insonlar <laughs> bo'lgan yevropadagi turli konstitutsiya monarxiyani asoslarini o'rgangan demokratiyani o'rgangan va hokazo va ular bilganki tsarizm bilan rossiyani kelajagi yo'q va buni o'zgartirish kerak konstitutsion monarxiya birinchi qadam deb qaralgan ba'zilaricha demokratiyaga o'tkazish xalq demokratiyaiga o'tkazish ikkinchi asosiym deb qaralgan shuning uchun ular orasida ham turli fikrlar bo'lgan lekin asosiy kelishuv bo'lmagan hozir bu savolda bitta narsani nima qildimda inqilob bilan islohotni ikon qo'shib mm -hmm. qo'yyaptida isloh qilishning tarafdori edi rossiyadagi o'sha xuddi dekabristlar mm -hmm. boya eslaganday chunki o'sha haqiqiy rossiyani sevadigan rossiyani demak yevropa e, darajasiga olib chiqadigan baribir bir guruh odam bo'lgan faqat shuni yo'q qilib tashlash uchun inqilob bitta ularni emas bularni ham yo'q qilib tashladiku ya'ni bir ruh bilan hammani ha, ha demak kuchaytirildi yana o'sha radikallarga yana kuch berib yubordi va shu yo'l bilan umuman rossiyani o'yindan chiqarib yubordi <laughs> aks holda rossiya mana adabiyotiga qarang o'sha paytda rossiyani iqtisodiy imkoniyatlariga qarang harbiy e, imkoniyatlariga qarang rosa bosh og'riqjuda katta davlat edi shuning uchun islohotga e, muzlatdi <laughs> <rasyana. gülüyor>